Viloyatimiz hududida jinoyatchilikka qarshi kurashish, yo'llarda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish hamda qoida buzarliklarga chek qo'yish maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari hamda hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilayotgan xavfsiz tun profilaktik tadbiri Yangi bozor tumani hamda Urganch shahri hududlarida olib borildi. Unda spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda avtotransport boshqarayotgan haydovchilar aniqlandi. Chipeda og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari gap chiqadi, to'g'rimi? Nima zarb edingiz unda? Hodisam bab nemas. Shuning uchun yo'ldagim foydasi yo'q sizga. Belgilangan tartibda spirtli ichimlik iste'mol qilib mast holda avtomashina boshqarganingiz yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 131 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashinangiz vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimaga qo'shtirildi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini rioya qilish kerak. Spirtli ichimlik iste'mol qilishni og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari gap chiqadi. Renat aka, bizning maqsadimiz sizning xavfsizligingizni ta'minlash. Haydovchimizni Urganch shahrida xavfsiz tun profilaktik tadbirida hushtak va jizil yordamida to'xtash ishorasi bergan vaqtimizda to'xtamasdan harakatlanib ketdi. Keyingi portda to'xtatilganimizda masofadan spirtli ichimlik ichganlik uchun tibbiy ko'rikka taklif qildik. Alkotest moslamasini flashdan bosh tartibdan narkologiya dispanseridan doktorga o'taman dedi. Shu haydovchimiz bo'yicha bir tafsilot berib o'ting, hozirgi kunda hozir nechik ma'lumot chiqdi shu bo'yicha bir tushuntirish bersangiz. Ana ichimlik iste'mol qilib qo'ydi. Hozirda spirtli ichimlik hidi gap turibdi. 0573 mg ko'rsatib turibdi. Ko'rsatkichi, ha? Ha, ko'rsatkichi. O'zi foizini tushuntirmang, qaysi holatda qaysini me'yordan ortiq bo'lsa? 0135 dan yuqori bo'lsa, mast holat hisoblanadi. Ha? Hozir bo'ldi. Hozir 0573 chiqib turibdi. Me'yordan ziyod. Me'yordan ziyod. Ha. Demak, qanday xulosa berasiz? Mast holatda. Mast holatda. Ha. Hozir sizda mastlik alomati xulosasini berdi doktorimiz. Ha. Siz o'zingiz nima sababdan ichib qo'ydingiz mashinani? Men ichganim yo'q. Mast holatda avtomashina boshqarish mumkin emas ekan, bilasizmi? Bilaman. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-chi moddasi, 131-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Bo'ldi. Transport vositangiz vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimaga qo'shtiriladi. Hozir alkotest moslamasi 0.167 berganligi sababli miqdorni hozir belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib avtomashina vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimaga qo'shtiriladi. Agarda yo'l patrul xizmati inspektorlarini harakatidan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organlarga murojaat etishingiz mumkin. Albatta. Yonimdagi passajerni, o'zimni, oilamni xavfsizligini men javobgarman. Birinchi o'rinda. Albatta. Keyin u ikkinchi tartib qoida buzilganda sizlar. Rul boshqarma o'tadingizmi? Boshqa harakat ishtirokchilarini, yo'lovchilarni xavfsizligi uchun siz javobgarsiz. Tushundingizmi? Albatta. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Spirtli ichimlik iste'mol qilib mast holda avtomashina boshqarmang. Biz oldingi ko'rsatuvimizda maktab o'quvchisining avtomashina boshqarganlik holatiga to'xtalgan edik. Bu galgisi undan-da o'tib tushdi. Xiva tumanidan bemalol o'zi va yonidagi o'rtoqlarini xavf ostida qoldirib, rul boshqaruviga o'tirgan maktab o'quvchisi Urganch shahrida yo'l patrul inspektorlari tomonidan to'xtatildi. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatganda, hujjat so'raganda nima qilishingiz keraksiz? Hujjat berishim kerak. Asana shu og'amga sin deysiz? Og'amga o'tiraz yana. Voyaga yetmay yosh maktab o'quvchisi ekansiz, to'g'rimi? Ha. Qachonki siz haydovchilik guvohnomasi olib, amaliy va nazariy bilimlarga ega bo'lganingizdan keyin avtomashina boshqarishingiz kerak, to'g'rimi? Sizda hozir bilim ko'nikma yo'q, yo'l harakati qoidalari bo'yicha tushuncha ham yo'q, sizda hozir so'rab turibmiz. Uyingizdagilar bilan boshqarib yurganingizmi? Yo'q. Ruxsat bor ko'pmi? Yo'q. Voyaga yetmay turib avtomashina boshqargan holatingiz bo'yicha belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan dalolatnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtinchalik jarimaga qo'shtiriladi. Tushunarlimi? Ota-onangizga nisbatan javobgarlik belgilangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasida ko'rsatib o'tilgan bu holatlar. Yo'l harakati bilan bog'liq salbiy hodisalardan bolalarning jabr ko'rayotgani juda ayanchli. Qoidalarga amal qilmayotgan, o'zi va farzandining taqdiriga befarq bo'lgan ota-onalar. Ko'za kunda emas, kunida sinadi. Nahotki ko'rib, bilib, eshita turib ham farzandingizga kalitni topshirayapsiz. Nega e'tiborsiz qarayapsiz? Shunday kunlarning qaysidir birida dilbandingiz bag'ringizga qaytib kelmasligini o'ylang. Fikr qiling. Aziz yurtdoshlar,
bolalarni yo'l transport hodisalaridan asraylik. Joylarda xavfsiz tun profilaktik tadbirlari davom etadi.